Xiyonat. Yarim tun. Qurayza Yahudilarining raisi Kab shirin uyqusini chala qoldirishga majbur bo'lib o'rnidan turdi va eshikka tomon yurdi. Kim u? Deb so'ragan edi, kelgan kishi ovoz berdi. Men Huyay ibn Ahtobman. Kab titradi. Bu odam yaxshi niyatda kelmagan bo'lsa kerak degan o'y o'tdi xayolidan. Mendan nima istaysan? Hayf senga ey Kab, odam degan mehmonni ham shunaqa kutib oladimi? Avval eshikni och, ichkariga kirayin. Kab eshikni ochmadi. Gapni cho'zib o'tirmay, to'g'risini ayta qoldi. Menga qara ey Huyay. Sen xosiyatsiz bir odamsan. Shu paytgacha seni shunday deb taniganman. Hozir ham mening uyimga bir baloni boshlab kelayotganga o'xshaysan. Bilib qo'y, men Muhammad bilan sulh tuzganman. Bu sulhni buzishni istamayman. Shuni ham aytib qo'yay, hozirgacha men undan faqat vafo ko'rdim, to'g'rilik ko'rdim. Hayf senga ey Kab, avval eshigingni ochmaysanmi? Odamga o'xshab gaplashaylik. Yo'q, ocholmayman. Sen aslida meni ovqatimni yeb ketadi deb qo'rqib ichkariga kirgizmayapsan. Xasis ovqating boshingdan qolsin. Alloh baloyingni bersin. Kir ichkariga. Shum qadam. Men dunyoning shon sharafi yu saodatini oyog'ing ostiga olib kelsam, ostonang oldida haqorat qilib quvishing nimasi ey Kab? Afsus, afsus. Nasibasiz odam ekansan. Shu onda yengib bo'lmas qo'shinni qo'mondonlari, obro'li zotlari bilan birga Madina ostonasiga olib kelib qo'yibman. Qo'shin Rumadagi sel toshqiniday bir vajohatda hozir Muhammadni va atrofidagilarni yerdan o't o'lanni olib yulib olganday qo'pormaguncha ortga qaytmaslikka kelishdik. Bu gaplarni eshitgan Kab bunday javob berdi. Gumburlagan, chaqqan, biroq yerga biror tomchi ham yomg'ir tashlamagan bulut sening so'zlaring ana shundan boshqa hech narsa emas dedi Kab. Va kechaning bu soatiga kelgan xosiyatsiz mehmonni yana bir bor boshdan oyoq sinchiklab tekshirdi. So'ngra yolorgan simon bir ovozda "Ey Huyay, agar bir yaxshilik qilmoqchi bo'lsang, bizni tinch qo'y va darhol bu yerdan ket. Chunki mening Muhammaddan ko'rganlarim faqat to'g'rilikdir, vafodir." Huyay rasman quvilishiga qaramay ketmadi. Qo'ynidan kirib qo'ltig'idan chiqdi va nihoyat Kabni aldashga muvaffaq bo'ldi. Shu shart bilanki, mabodo keltirilgan qo'shin ishni tashlab ketadigan bo'lsa, Huyay keladi va Kab bilan birga Qurayza Yahudiylariga qo'shiladi. Boshga kelgan musibat birga baham ko'riladi. Dushman kelishiga qazish ishlari ham nihoyasiga yetdi. Faqat bir joydagina xandak sal sayoz va sal ensizroq bo'lib qolgan edi. Janobi Rasululloh asosiy xavf shu joydan kelishidan xavotirlanib, bu joyni alohida himoya qilishni o'yladilar. Mu'minlar hayajonlanishar edi. Chunki shu kunga qadar bunchalik katta qo'shinni ko'rishmagan edi. Bu orada Qurayza qabilasidan kelgan bir elchi Nabiylar sultoni Hazrat Payg'ambarimizni topdi va ular o'rtadagi shartnomani buzganlarini ma'lum qildi. Bu xabar yaxshilikdan dalolat emasdi. Shular tinch turganida hech bo'lmasa ulardan keladigan xavfning oldini olishga vaqt ketkazilmasdi. Vaholanki, endi ular ham dushman qo'shini safidan joy olishibdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam
Tuyqus kelgan bu xabarning to'g'ri yo to'g'ri yoki noto'g'riligini aniqlash uchun Sa'd ibn Muoz bilan yana 3 kishini vakil qilib yo'lga chiqardilar. Xabar to'g'ri bo'lib chiqsa, mavhumroq ifodalar bilan tushuntiriladi. Agar yahudiylar hali ham eski kelishuvga sodiq qolgan bo'lsalar, vaziyat ochiq-oydin aytiladi. Vakillar ahvol yanada yomon ekaniga guvoh bo'lishdi. Ustiga ustak yahudiylar payg'ambarimiz haqlarida yomon va bo'lar-bo'lmas gaplar tarqatishgan edi. Ogohlantirishlariga qaramay, o'rtalarida hech qanday haq va huquq qolmaganini aytishdi. Qat'iyatli Sa'd ibn Muoz ularga o'zlari tushunadigan tilda javob berdi. So'ngra vakillar Madinaga qaytishdi. Adal va qora deyishdi. Nabiylar sultoni sallallohu alayhi vasallam janobimiz darrov angladilar. Adal va qora qabilalari qanday xiyonat qilgan bo'lsa, Qurayza ham so'zidan qaytdi. Xiyonat qilishdi deyishgani edi bu. Payg'ambarimiz Xandaq yonida toshlar bilan o'rab qo'yilgan vaqtinchalik masjidga kirdilar. Ko'ylaklariga o'ranib ancha paytgacha o'tirdilar. Ehtimol har doimgidek buyuk mavlodan madad so'ragandirlar. Yahudiylarning xiyonatlari qarshisida mu'minlarni dovdirab qoldirmasliklarini istab duo qilgandirlar. Nihoyatda xafa ekanliklari bilinib turardi. Munofiqlarga yana qulay fursat tug'ildi. Mu'minlarni cho'chitish maqsadida zavq, shavq bilan tashviqot qila boshlashdi. Muhammad bizga Kisroning, Qaysarning saroylariga egalik qilishimizdan gapirgan edi. Vaholanki, bu yerda biz hatto kichik hojatga ham bora olmaydigan holdamiz. Gapining turumi bormi o'zi? Bu kabi yoqimsiz gap-so'zlar bilan mu'minlar o'rtasiga fitna, qalblariga qo'rquv solishga harakat qilishardi. Allohning rasuli bizga va'da qilganlarning bari yolg'on ekan, qaytinglar, ey Yasrib xalqi, hech bo'lmasa jonlaringizni saqlab qolinglar deganlar chiqdi. Bu orada haqiqiy mu'minlar dushman qo'shinini ko'rgan zahotlari Alloh va Rasulining bizga bergan va'dasi mana shudir. Alloh ham, Rasuli ham to'g'ri xabar berdi deyishdi. Dushmanlarning nihoyatda ko'p qo'shin bilan kelishi ularning iymonlarini orttirdi xolos. Mushriklar Xandaqni ko'rib bir oz dovdirashgan bo'lsa ham, biroq nima ham qilardik, nasibamiz qo'shilmagan ekan, qaytish kerak deyish uchun kelishmagan edi Madinaga. Binobarin yo'lini topib Xandaqdan o'tishga va jang qilishga qaror berishdi. Bir necha kun o'tsin deb fursat boylashdi. Ora-orada hujumlar uyushtirishdi. Lekin har gal musulmonlarning otgan o'q va toshlariga duch kelib orqaga qaytishdi. Uhud jangining taniqli qo'mondoni Xolid ibn Valid vaqtni bekor o'tkazmaslik uchun otliq askarlari bilan bir necha marta hujumga tashlangan bo'lsa ham, hatto u ham bir ish chiqara olmadi. Biroq o'qlar va toshlar otib, kichik-kichik to'qnashuvlar bo'lib turardi. Mushriklarning hujumidan keyin ayollar va bolalar shahar ichidagi katta musofirxonalarga joylashtirildi. Mashhur shoir Hasson ibn Sobit ham ularning yonida qoldi. Bir kuni ayollar joylashgan bino atrofida Qurayza yahudiylaridan u yoq bu yoqqa alanglab yurgan bir kishi ko'rindi. Yaxshi niyatda aylanib yurmagani aniq edi. Rasululloh alayhissalomning ammalari Safiya uning bu yurishini yoqtirmadi. "Ey Hasson, bor, shu odamni o'ldir," dedi. Hasson g'alati qarash qildi. "Bunday ish qo'limdan kelsa, sizlar bilan birga qolarmidim?" Safiya uni ko'p qistamadi. Hasson biror urushda qatnashmagan, hech safarga chiqmagan, chiqolmaydi ham. Tili qilich kabi keskir, ammo
qo'li qilich tuta olmasdi. Ish o'ziga qolganini his qilgan Abdulmuttalibning jasur qizi ro'molini yaxshilab o'radi, qo'liga bir tayoq oldi, eshikni ochib ko'chaga chiqdi. Asta-sekin borib, chaqirilmagan mehmonning boshiga tayoq bilan tushirdi. U odam nima bo'lganini ham bilolmay yer tishladi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam dushman kuchlari yalpa hujum boshlamasidan oldin qanday bo'lmasin uni kuchsizlantirmoqchi bo'ldilar. Odam yuborib Fazora qabilasining raislari Uyayna ibn Hisin bilan Xoris ibn Afni huzurlariga chaqirtirdilar. Raislar hayotlarining kafolat langaniga ishonch hosil qilgach kelishdi. Payg'ambarimiz ulardan Madinaning dala va bog'laridan chiqadigan mahsulotlarning 3dan 1ini olsalaring, jang qilmay qaytib ketasizlarmi deb so'radilar. Ikki rais bir-biriga qaradi. Pirovardida bunday javob berishdi. Bu taklifni qabul qilamiz. Faxr koinot sallallohu alayhi vasallam bu masalada Avs va Hazraj qabilasi raislarining ham fikrini bilmoqchi bo'ldilar. Sa'd ibn Mo'z bilan Sa'd ibn Ubodani chaqirdilar. Vaziyatni tushuntirib, "Sizlar nima deysizlar?" deb so'radilar. "Yo Nabiyalloh, Alloh taoloning vahiyi bilan shu qarorga keldingizmi?" deyishdi ular. "Yo'q, faqatgina sizlarning huzur halovatingizni o'ylab shunday yo'l tutmoqchiman." "Ey Allohning Rasuli, unday bo'lsa biz bunaqa kelishuvga rozi emasmiz. Chunki bu odamlar umr bo'yi bizning xurmolarimizni faqat yo mehmon bo'lib yoxud sotib olib yeya olishgan. Mushriklik paytimizda ham ular hatto mushugimizni pisht deya olmasdi. Endi biz islomga kirganimizdan keyin hosillarimizga egalik qilishsinmi? Ular bilan bizning o'rtamizni faqat qilich ajratib qo'yadi." Bu so'zlardan so'ng janobimiz "Unday bo'lsa, ana ular, mana sen" dedilar. Sa'd ibn Mo'z uzanib Usmon ibn Affonning qo'lidagi ahdnomani tortib oldi. Hali guvohlar yozilmagan, imzo qo'yilmagan edi. Shartta yirtib otdi Uyayna. "Bu ahdnoma sizlarning foydangizga bo'lardi. Quraysh qo'shiniga dosh beradigan holda emassizlar" dedi. Usayd ibn Hudayr gapga aralashdi. "Qani tezroq tuyoqlaringni shiqillatinglarchi bu yerdan. Qo'llaringdan kelganini qilinglar." Uchrashuv tugadi. Uyayna bilan Xoris orqalariga qaytishdi. Amr ibn Abdivat arablar bir shaharni uzoq vaqt ishg'ol qilib turishga o'rgangan emaslar. Bu safar ham ishning tezda bitishini, g'olib va mag'lubning aniq tez bo'lishini istashardi. Faqat hozir ro'paralaridan, hatto tushlarida ham ko'rmaganlari bir xandak turardi. Yo'llari to'silgan edi. Uzoq-uzoqdan otilgan toshlar, o'qlar bilan bu ishni bitirishning imkoni yo'q. Bir necha kun ana shunday davom etdi. Nihoyat bir kuni Amr ibn Abdivat boshchiligida 5 kishi otlarini qattiq niqtab xandakdan o'tishga muvaffaq bo'ldi. Amr yoshi o'tgan bo'lishiga qaramay ancha epchil, mard va jasur kishi edi. Badr jangida yaralangan, shu sababdan Uhudda qatnasha olmagan Badrning intiqomini olmaguncha yuvinmaslikka, mushki anbar surmaslikka qasam ichgan edi. Otini qichab olg'a yurdi. Musulmonlarga yaqinlashgach bir ovozi bilan hayqirdi. "Men bilan kim olishmoqchi bo'lsa kelsin." Hech kim bu taklifni qabul qilishni xohlamasdi. Nihoyat Ali ibn Abu Tolib roziyallohu anhu o'rnidan turdi. "Yo Nabiyalloh, ruxsat bering unga qarshi men chiqay" dedi. "O'tir ey Ali, bu amirdir." Hazrati Ali Rasulullohning bu buyruqlarini eshitgach
o'tirishdan boshqa iloji qolmadi. Nabiy Akram bu so'zlar bilan Amirning haqiqatdan xavfli odam ekanini bildirgan edilar. Amir endi o'lgach jannatga kirishga ishonadiganlar qani? Qayerda qoldilaring? Men bilan kuch sinashadigan bir mard topilmaydimi orangizda deyishga o'tdi. Haqiqatdan mard kishi emasmi? O'ziga yarashiqli bir ovozda baqirayotgan edi. Ovozidan o'lim hidi kelar edi go'yo. Bir muddat kutdi. Yana hech kim unga ro'baro bo'lmadi. Amirning xo'roz kabi qichqirishiga chidab turolmagan Hazrati Ali yana u bilan olishishga ruxsat so'radi. Lekin payg'ambarimiz avvalgi so'zlarini takrorlagach yana joyiga o'tirishga majbur bo'ldi. Biroq bu dardga bir chora topilishi kerak-ku. Yuzlarcha musulmonning qarshisiga bemalol chiqsa, bemalol maydon o'qisa, axir uning ovozini o'chirish kerak emasmi? Amir haddidan oshmoqda edi. Baqiraverib, ovozim bo'g'ildi. Yo'qmi jannatni sog'ingan? Tezroq yubora qolay o'sha yoqqa, deb hayqirar ekan. Hazrati Ali roziyallohu anhu uchinchi bor o'rnidan turib ketdi va "Yo Nabiyulloh, ruxsat bering, bu bilan olishayin" dedi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam uchinchi bor ayni o'sha so'zni aytdilar. "Ey Ali, bu amirdir. Amir bo'lsa ham u bilan olishmoqchiman. Men ham Aliman." Ali'ning bu gaplaridan so'ng Rasululloh Zulfiqor deb nomlanuvchi qilichlarini unga berdilar. Zirhlarini ham unga qiydirdilar. "Allohim, Badrda Ubaydani, Uhudda Hamzani olding. Endi Ali'ni menga bag'ishla" deya duo qilib kuzatdilar. Amir qarshisida boshdan oyoq zirhi bilan o'ralgan ko'zlarigina yiltirab turgan raqibni ko'rdi. "Kimsan o'zing?" deb so'radi. "Ali ibn Abu Tolibman. Otang mening do'stim edi. Otangning yuz xotiri haqqa hurmati seni o'ldirishni xohlamayman. Qarib qartayganlar bu dunyodan nasibasini olgan, hayotdan umidini uzgan biror kishi yo'qmi? Kelsin o'shalar, ularni jo'natay narigi dunyoga." "Bekorchi gaplarni qo'ya tur, ey Amir," dedi Hazrati Ali. "Eshitishimcha, sen urushayotgan odamingning ikki taklifidan birini bajo keltirar emishsan. Mening ham senga ikki taklifim bor." "Qanday takliflar?" "Islom dinini qabul qilishga chaqiraman seni. Bu ish hech ham mumkin emas. Boshqa taklifingni ayt. Men bilan jang qil bo'lmasa. Ammo sen hali yoshsan. Seni o'ldirmoqchi emasman. Men esam aksincha seni o'ldirishni jon deb istayapman." Amirning boshiga qon quyilganday bo'ldi. Bir yosh yigitning hayotini uning ko'ziga bag'ishlamoqchi bo'lsa-yu, undan bunday qo'pol javob olsa, kechirib bo'lmas holat bu. Endi bu ishga chek qo'yish kerak. Amir qilichini sug'urdi va otini Hazrati Ali ustiga surdi. "Ey Amir, sendek jasur kishiga shunaqa kurash yarashadimi hech? Sen otdasan, men yayov." Amir bu e'tirozga javob bermadi. Darhol otidan tushdi. Otning oyoqlariga qilich tortdi. Tomirlari kesilgan ot o'sha joyida yiqildi. Sho'rlik jonivor ikkinchi zarba bo'yniga tushishidan bexabar edi. Bu zarbadan so'ng u o'zini o'nglay olmadi. Yovvoyi hayvondek quturgan Amir qo'rqinchli bir ovozda "Mana, men ham yayov bo'ldim, ey Ali!" deb hayqirdi. Olishuv boshlandi. O'zaro hujumlar bilan bir-birini sinagan ikki bahaybat jangchi g'olib chiqish uchun butun kuch va mahoratlarini ishga solishardi. Osmonga urilayotgan chang to'zondan o'rtada jang qanday ketayotganini bilish mumkin bo'lmay qoldi.
Vaqt o'tgan sayin Amir osongina yengib bo'lmaydigan bir raqibga duch kelganini fahmlay boshladi. O'zi yoshi o'tib qolgan, hatto ancha-muncha qarigan edi. Qarshisida esa 23-24 yoshlardagi chayir yigit. Bu ishni tezda bir yoqlik qilmasa, vaqtdan yutqazish tayin. Ana shularni hisobga olgan Amir qilichini baland ko'tarib zarb bilan urdi. Qilich Alining qalqonini kesib boshini jarohatladi. Darhol qarshi hujumga o'tgan Ali Zulfiqorni shiddat ila raqibiga soldi. Bu zarbadan uzoq yillar mardligi va qahramonligi bilan dong taratgan Amirning boshi tanasidan judo bo'ldi va qum ustida bir to'p kabi yumalab ketdi. Boshsiz qolgan vujud bahaybat daraxt tanasi yangiliq gup etib quladi yerga. Hali nimalar bo'lganidan bexabar, ammo nihoyat darajadagi hayajon bilan natijani kutayotgan musulmonlar sal o'tmay o'zlari taniydigan ovozning yuksak pardalarda Alloh akbar, Alloh akbar deya takbir keltirganini eshitishdi. Bu ovoz ularning ichlaridagi hayajonni quvonchga chevirib yubordi. Amirning yerga cho'zilganini ko'rgan Diror bilan Nafval birgalikda Hazrati Aliga tashlandi. Bular Amir bilan birga o'tgan 4 kishidan ikkisi edi. Hazrati Ali ularga peshvoz chiqdi. Lekin ular jang qilishdan qochishni afzal ko'rishdi. Orqadan yetib kelgan Alining o'rtog'i Zubayr Nafvalni quvib yetdi va bir qancha zarba bilan uning hayot daftariga nuqta qo'ydi. Xandaqning bu tarafidagi mushriklar bo'layotgan voqealarni alam va istirob bilan kuzatib turishardi. Amirdek ishonchli, jasur bir kishining yerda jonsiz yotishi achinarli hol edi. Albatta, u shunday amir ediki, Uhudga chiqishi uchun Quraysh qabilasi uni maxsus taklif bilan chaqirtirgan, u qo'shilgan karvonga hujum qilishga hech kim botingan emas. Bir safar chog'ida karvonga hujum qilgan qaroqchilar guruhiga bir o'zi bas kelgan, ularning dodini bergan Umar ibn Xattob bu voqeaning shohidlaridan edi. Qayta-qayta maydonga chorlaganida hech kim yurak yutib men chiqaman demagani Hazrati Aliga Rasul akram o'tir ey Ali, bu amrdir deya u bilan jang qilishga darhol ruxsat bermaganlari shundan edi. Xandaqning chetiga kelgan bir necha mushrik Amirning jasadini bizga topshirsangiz, evaziga 10 ming dirham pul berishga rozimiz deya baqirishdi. Bu taklif janobimizga yetkazilganda ul zoti muhtaram jasad o'zlaringizga buyursin, biz o'lik puli olmaymiz dedilar. Bu jasad topshirildi. Abu Sufyonga Amirning o'z boshcha xandaqdan o'tgani yoqmagan edi. Axir atrofini o'rab, uni ham o'rtada sherigini ham osongina o'ldirishlari mumkin edi-da. Holbuki o'rab olishga ham hojat qolmadi. Amir yakkama-yakka olishuvda raqibining zarbasidan jon berdi. Abu Sufyon aftini burishtirib, "Bu kun bizga juda ham xosiyatsiz keldi-da," dedi va jang maydonidan uzoqlashdi. Umumiy tarrus. Shahar 20 kundan beri qamalda bo'lishiga qaramay, biror natija ko'rinay demasdi. Tobora ko'pchilik betoqat bo'lib, bu ishning oxiri bormi o'zi deya boshladi. Nihoyat boshqa qabilalar bilan ham maslahatlashilganidan keyin Abu Sufyon yalpi hujumga buyruq berdi. Ertalabdan to shomgacha to'xtovsiz davom etgan toshbo'ron kun botgandan so'nggina tindi. Qamal boshlanganidan beri bunaqa og'ir kun bo'lmagan edi. Ikkala tomonning ham oziqalari tugadi.
Ochlik hammaning sillasini quritdi. Havo borgan sayin sovib, kechki ayoz odamlarning suyak suyaklaridan o'ta boshladi. Avs qabilasining kattasi Sa'd ibn Muozga bir o'q tegib, bo'yin tomirini kesib yubordi. Yarasi jiddiy edi. Sa'd oyoqda turolmay qoldi. Darhol uni jang maydonidagi masjid vazifasini o'tab turgan chodirga keltirib qo'yishdi. Sa'd: "Allohim, Qurayshiylar bilan orada bir jang qolgan bo'lsa, shu janggacha meni yashat. Agar bu jang so'nggisi bo'lsa, menga shahidlikni nasib ayla, ammo menga Qurayzaliklarning oqibatini ko'rsat", deya ingrardi. Kun botgan, ko'pgina musulmonlar kabi Hazrati Umar ham peshin va asr namozlarini o'qishga fursat topa olmagan edi. Mushriklarga la'nat aytib kelar ekan, Rasul Akramning "Alloh ularning mushriklarning go'rlarini olovga to'ldirsin, bizga 4 namozni vaqtida o'qishga fursat berishmadi" deganlarini eshitdi. Demak, namozni o'qiyolmagan faqat u emas ekan. Shu asno Alloh taoloning barcha namozlarni va xususan 4 namozni saqlanglar. Baqara surasi 238-oyatidagi 4 namozdan murod asr namozi ekani ma'lum bo'ladi. Namozni endigina ado etib bo'lishgan edi hamki, G'atafon qabilasidan Nuaym ibn Mas'ud ismli bir shaxs janobimiz bilan ko'rishmoqchi ekanini aytib, qo'shin qarorgohiga keldi. Uni Rasul akram sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga keltirishdi. "Ey Allohning rasuli, men siz olib kelgan dinni qabul etganman. Musulmon bo'lganimdan hech kimning xabari yo'q. Menga xohlagan ishingizni buyuring, bajarayin. Uncha muncha ishni uddalaydiganlardanman", dedi u. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xursand bo'ldilar. "Ammo sen yolg'iz boshing bilan nima ham qila olarding? Agar kuching yetsa, ularni dushmanni bizlardan uzoqlashtirishga urinib ko'r. Chunki harb tadbir olish va chora topish hamdir." Nuaym vaqtni o'tkazmay yana yangi olgan vazifasini ado etishga ketdi. Aslida u ham barcha qatori bir odam edi. Bir paytlar Abu Sufyon 20 tuya evaziga yollab musulmonlarni Badrga chiqishdan aynitish uchun yuborgan kishi shu edi. Nuaym bu safar nimalar qiladi? Bu dafa u qiladigan xizmat o'tgan kunlarining kafforati bo'larmikan? Yo'l-yo'lakay ishning rejasini tuzib bordi. Ko'p o'tmay Qurayza yahudiylariga ulashdi. "Xush kelibsan. Bizni rosa xursand qilding, ey Nuaym", deb kutib olishdi yahudiylar. "Xushvaqt bo'linglar, ey Qurayzalik do'stlar. Nima xabarlar olib kelding bizga?" Nuaym aftini burishtirdi. "Xabar ko'p, uning ustiga yaxshi xabarlar emas. Qanday yomon xabar ekan?" "Yomoni", dedi Nuaym va bir oz to'xtab qoldi. "Sizlarga hurmatimni, sadoqatimni bilasizlar, shunday emasmi?" "Albatta, ey Nuaym, seni ishonchli, yaxshi do'st deb bilamiz." "Unday bo'lsa, ey Qurayza xalqi, so'zlarimga yaxshilab quloq solinglar. Quraysh peshvolaridan bir necha kishini garovga olmay, zinhor urushga kirmanglar. Bu kishilarni xavfsizligingizning kafolati sifatida garovga ushlab turishlaring lozim. Bunga nima ehtiyoj bor, ey Nuaym? Bizdan nimanidir sir tutyapsan shekilli. Xayriyat, tushuna boshladilaring. Nimani aytmoqchi eding? Gapiraver." Nuaym ovozini yanada pastlatib, muhim bir sirni ochayotgandek bunday dedi: "Ey Qurayza xalqi, shuni yaxshi bilinglarki, Quraysh bilan G'atafon qabilalarining vaziyati sizlarnikiga o'xshamaydi. Bu yurt sizlarning yurtingiz, mollaringiz, ayollaringiz, bola chaqalaringiz hayoti shu tuproqqa bog'liq.
Xohlasalaring ham bu yerdan chiqib ketolmaysizlar. Quraysh va Qatafon qabilalariga kelsak, ular Muhammad bilan jang qilish uchun kelishdi. Sizlar ularga hamdard hamdam bo'ldilaring, biroq ularning yurti bu yerda emas, mollari, ayollari, bolalari o'z vatanlarida qolgan. Yutishsa-ku, xo'p, xo'p. Do'ppilarini otar. Do'ppilari tor kelib qolsa-chi? Makka qayoqdasan deb sizlarni Muhammad bilan yolg'iz qoldirishadi-da Badr ketishadi. Muhammad qarshisida yolg'iz qolsalaring, bir nima qila olmasliklaringni bilishlaring kerak. U paytda sizlarni faqat mag'lubiyat kutadi. Nuaymning gaplariga hech kim e'tiroz bildirmadi. E'tiroz bildirisha olmasdi ham. 20 kundan oshibdiki, ko'zga ko'rinadigan biror natija bo'lmayapti. Havo kundan-kun sovib borar ekan, yemak kamaygan, sabr kosalari to'lgan edi. Asrlar osha hech ko'rilmagan, eshitilmagan, o'rganilmagan jang turiga duch kelgan arablarning bu qadar uzoq davom etuvchi qamalga chidashlari qiyin edi. Eng to'g'ri gapni gapirding, ey Nuaym. Vallohi, yagona yo'l shu. Bizning do'stimiz ekanligingni isbotlading, ey Nuaym. Nuaym rahmatlar va chuqur minnatdorliklar ostida kuzatildi. Ko'p o'tmay u Quraysh qo'shini o'rtasida paydo bo'ldi. Abu Sufyonni topdi. Salom alikdan so'ng Abu Sufyondan sir saqlashi haqidagi va'dasini olib, quyidagilarni aytdi. Yaxshi bilasizki, yahudiylar Muhammad bilan tuzgan ahdnomalarini buzganlariga pushaymon bo'lishdi. Bir hayat jo'natib, undan kechirim so'rashibdi va ahdnomani yangilashni taklif qilishibdi. Muhammadga istasangiz, Quraysh va Qatafonning garovga olingan peshvolarini sizga yuboraylik. Ularning boshlarini tanalaridan judo qiling va biz taklifimizda samimiy ekanimizga ishonch hosil qiling. Keyinchalik esa birgalashib ularga tomon yurib, hammasini gumdon qilamiz deyishibdi. Abu Sufyon bu yangilikni g'oyat diqqat bilan tingladi. Nuaym gapni ko'p cho'zib o'tirmadi. Muhammad bu taklifni qabul qildi. "Vey, Abu Sufyon, mabodo yahudiylar sizdan garov uchun odam so'rab kelsa, ahmoq bo'lmang. Sizga aytadiganlar shular edi. Endi menga ruxsat bering, ketayin." So'ngra to'g'ri Qatafon qabilalariga keldi. Qatafon o'zining qabilasi bu yerda obro' e'tibori, hurmati bor. Uning Qurayshga aytganlarini ularga ham takrorladi. Erta tongda Ikrima ibn Abu Jahl boshchiligida bir hayat Qurayza yahudiylari huzuriga keldi. Ularni Ka'b ibn Asad va boshqa yahudiylar kutib olishdi. Hayat raisi Ikrima: "Ey Qurayzaliklar, sizlarga ma'lumki, biz yurtimizda emasmiz. Tuyalarimiz, otlarimiz o'lib bitdi. O'zimiz parishon holga tushdik. Bu urushning oxiri kelsin, deymiz. Ertaga ertalabdan hammamiz baravariga hujumga o'tsak, yaxshilab savashsak, so'ng hammamiz ishlarimizni bitirib uyimizga qaytsak, nima deysizlar?" Qurayzaliklar nomidan Ka'b gapirdi. "Ey Ikrima, bilasan, ertaga shanba kuni. Biz shanba kuni hech bir ish qilmaymiz. Ilgari bu kunda biror ish qilishga uringanlarning boshlariga kelgan balo musibatlardan voqifsan. Yana bir gapni aytishni istardim. Muhammadga qarshi jangga kirishdan oldin sizlardan bir necha kishini garovga ushlab turishga qaror qildik. Chunki aytib bo'lmaydi, jangda yutqazsak, sizlar bizni u odam bilan yolg'iz tashlab ketasizlar. Bizning
U bilan yakka kurashishga toqatimiz yo'q. Kelganlarga masala ayon bo'ldi. Ortiqcha muzokaraga ham hojat qolmadi. O'rinlaridan turishdi. Nuaym haqli ekan deyishdi. Qaytisharkan. Bularni Yahudi deb qo'yishibdi. Bugungacha Yahudilarning tuturuqsizligi haqidagi gaplardan boshqa narsa eshitmadik. Mana haqiqiy basharalari. Yana bir bor namoyon bo'ldi. Abu Sufyon bu xabarni eshitgach, ulug'lar bilan tezda maslahatlashdi. Qabul qilgan qarorlarini Yahudilarga yetkazishdi. Hatto bir kishini ham garovga bermaymiz. Agar biz bilan birga turib jang qilmoqchi bo'lsalaring, marhamat jang qilamiz. Yo'qsa, ixtiyorlaring o'zlaringda. Qurayzaliklarga bu xabar kelgach, Nuaymning gapi rostligiga ishonch hosil qilishdi. O'z navbatida ular ham Abu Sufyonga elchi jo'natishdi. Toki garovga odam olinmas ekan, Yahudiylarning urushga chiqmasliklarini bildirishdi. Yalpi hujum uyushtirilganidan 2 kun o'tdi. Sa'd ibn Mo'az chodirda davolanayotgan edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ora sira uning ahvolidan xabar olib turardilar. Asr namozi o'qib bo'lingan Faxr koinot janobimiz muborak qo'llarini duoga ko'tardilar. Ey kitob yuborgan, ey hisobni tezda qiluvchi Allohim, dushman qo'shinini tarqat, tormor et. Ey qiyin ahvolga tushib qolganlarning yordamchisi, ey ahvoli tanglarga madad berguvchi Robbim, dard alamim, qadarim, xafagarchiligimni ketkaz, bizni halovatga qovushtir. Mening va do'stlarimning boshiga kelgan musibatlarni o'zing ko'rib turibsan. Duo qilarkanlar janobimizning yuzlarida mamnunlik izlari ko'rindi. Qo'llarini qayta bir ko'tarib, shukurlar bo'lsin Allohim, shukurlar bo'lsin Allohim der edilar. Shunday og'ir bir vaziyatda Rasulullohning yaxshi kayfiyatda bo'lishlarini hech kim aqliga sig'dirolmas edi. Biroq Sarvari olamdagi bu holni ko'rgan mo'minlar endi og'ir damlar tugaganini, mashaqqatlar ortda qolganini, Alloh taoloning yordam va'da qilganini, samolarga ko'tarilgan qo'llarning bo'sh qaytmaganini fahmlashdi. Quyosh botishiga hozirlanayotgan edi. Ufqlarga qizillik yugurgan, tog'lar ko'k qizg'ish tus ola boshlagan, havo anchagina iliq, to'satdan bir shamol turdi. Borgan sari kuchayib yerdagi chag'ir qumlarni ham havoga uchirib, bir zumda hamma yoqni ostin-ustin qilib yubordi. Kechki ovqat tayyorlash uchun yoqilgan olovlar o'chdi. Qozonlar ag'anadi, chodirlar quladi. Ko'z ochib bo'lmas, hech kim nima qilarini, qayerga borishini, qayerdan jon saqlashini bilmas edi. Atrofdagi tuya ovoziyu otlarning tahlikali kishnashlari cho'kayotgan qorong'ulikka o'zgacha bir dahshatli tus berardi. Buzilgan biror narsani tiklashning iloji yo'q. Hamma jon talvasasida u yoqdan bu yoqqa yugurardi. Musulmonlarning ahvoli ham yaxshi emasdi. Ochlik, sovuq, shamol va darmonsizlik hammani qiynab qo'ygan. Nabiy muhtaramning yonlarida bor yo'g'i 300 tagacha kishi qolgan. Ko'plar chodirlarning iplarini ushlab olgan, qotib qolganday edi go'yo. Payg'ambarlar sultoni bir muddat namoz o'qigandan so'ng, qaysi biringiz borib menga Qurayshning vaziyatidan xabar olib keltiradi? O'sha odamni jannatda menga sherik qilishni Robbimdan so'rayman, deya marhamat qildilar. Hech kimdan sado chiqmadi. 2 va 3 marta so'rovlari ham javobsiz qoldi. Shunda Nabiy Akram, "Ey Huzayfa!" deya chaqirdilar. Huzayfaning javob bermasligi mumkin emasdi.
Amringizga muntazirman ey Allohning payg'ambari. Ovozimni eshitsang ham nega javob bermading? Yo Nabiyalloh, ochlikdan va sovuqdan tomirlarim qotib qoldi. Asablarimni titroq tutdi. Iyaklarim bir-biriga yopishib qolgani uchun ovoz chiqara olmadim. Qani yo'lga tush. Dushmanning vaziyatini bilib kel. Oldimga qaytib kelguningcha zinhor bir korxol chiqarma. Bir korxol chiqaraman deb o'ylama. Payg'ambarimiz qo'llarini yuqoriga ko'tardilar. Ulug'dan ulug' dargohga bunday niyoz qildilar. Allohim uni oldidan, orqasidan, o'ngidan, so'lidan, tepasidan va ostidan hifzi himoyanga olgin. Huzayfa Rasulullohning amrlarini ado etish uchun yo'lga tushdi. Birdan hayron qoldi. Hammomga kirgan kabi isib ketgan edi vujudi. Titrash, sovuq qotish tark etdi uni. Iliq va yoqimli bir havo o'rab oldi tanasini. Huzayfa ortiq ochlik va darmonsizlik ham sezmas, qo'rquvdan asar qolmagan edi. Quraysh qo'shiniga keldi. U yoq bu yoqqa yurdi. It egasini tanimaydi. Binobarin uni ko'rishlari bilan shu odam Huzayfa emasmi? Darhol tuting, deyish hech kimning xayoliga kelmas edi. Nihoyat Huzayfa Abu Sufyon turgan yerga keldi. U gapirar, yonidagilar eshitar edi. Ey Quraysh jamoasi, siz o'z yurtingizda emassiz. Ko'rib turibsiz, tuyalarimiz, otlarimiz mahv bo'ldi. Qurayzaliklar bizga xiyonat qildi. Kutilmagan takliflar bilan oldimizga keldi. Bu shamol bizning parishon etdi. Qozonlar ag'anadi, olovlar o'chdi, chodirlar quladi. Men sizlarga vatanimizga qaytishdan boshqa hech bir yo'lni tavsiya qila olmayman. Mana, men yo'lga chiqyapman. Abu Sufyon gapini tugatib o'rnidan turdi. Bir necha qadam naridagi tuyasini, arqonini yecha boshladi. Ittifoqo Huzayfaning qo'li o'qdonga bordi. Olgan o'qni yoyga qo'ydi va Abu Sufyonni nishonga olib, yoyni orqaga tortdi. Xuddi shu damda Rasul Akramning "Zinhor bir korxol chiqaraman deb o'ylama" degan so'zlari yodiga tushdi. Tortilgan yoy asta o'z holiga qaytar ekan, hech narsadan xabarsiz Abu Sufyon Huzayfaning g'ichirlagan tishlarini ortda qoldirib, qorong'ulik ichida ko'zdan yo'qoldi. Naqd bir o'limning eshigidan qaytganini bilmas edi u. Qani, haramga qarab olg'a. Uloviga shu buyruqni berganlar Abu Sufyonning orqasidan yo'lga tushishdi. Bu orada Makka yo'lini qo'yib Qurayza yahudiylariga tomon boshi egilgan holda ohista yurib borayotgan bir kishi ko'rindi. Bu odam Qurayzaliklarga payg'ambarimiz bilan o'rtasida tuzgan ahdnomalarni buzdirgan va agar bir korxol kelib qolsa, kelib Qurayzaliklarga qo'shilishga so'z bergan Huyay ibn Ahtob edi. Xolid ibn Valid bilan Amr ibn Os 200 kishilik otliq bilan picha ozroq poylab turishdi. Hamma ketib bo'lgach yo'lga chiqishmoqchi edi. Huzayfa qaytib kelganida janobimiz namoz o'qiyotgan edilar. Shu onda atrofning birdan sovuganini his etdi. Rasululloh namozlarini tugatib, Huzayfa keltirgan xabarga quloq tutdilar. Ertalab quyosh chiqqanida maydonda mushriklar yo'q, tuyalari yo'q, oziq-ovqatlarini tashlab allaqachon tarqalib ketishgan edi. O'ljalar to'plandi, payg'ambarimizga olib kelindi. Nabiy akram Madinaga qaytish haqidagi buyruqni berdilar. Endi hujum qilish navbati sizlarga keldi. Bundan keyin Quraysh sizlarning ustingizga kela olmaydi deya marhamat qildilar. Tuyada Madina ko'chalarida borar ekanlar. Allohdan o'zga hech bir iloh yo'q. Mulk unikidir. Hamdu sano unga xosdir. U har narsaga qodirdir. Qaytyapmiz. Tavba etamiz.
qullikda doimmiz Rabbimizga hamdimizni taqdim etamiz. Alloh va'dasini ustidan chiqdi, quliga yordam berdi va yakka o'zi bu qo'shinlarni tormor qildi der edilar. Makka yo'lida qo'li bo'sh, tarvuzi qo'ltig'idan tushgan va butun umidlari puchga chiqqan holda borayotgan Abu Sufyon kin va nafrat tuyg'ulariga to'la bir maktub yozib Madinaga jo'natdi. Hatta bunday deyilgan edi: Bismik Allohumma, Allohim sening noming ila. Men Lot va Uzoga, Isof va Noilaga, Hubalga qasam ichib aytamanki, sizlarning tomiringizni quritmaguncha orqaga qaytmaslik niyati bilan katta qo'shin to'plab ustingizga bostirib kelgan edim. Sen esa biz bilan to'qnashishni istamading. Xandakka suyanib xiyla ishlatding. Holbuki arablar bunday narsani bilmaydi. Arablarning bilgani nayza va qilichlardir. Sening xandakka tayanishingdan maqsading faqat bizning qilichlarimizdan va ochiq urushdan qochish edi. Uhud kunidek bir kunni boshinga solgumdir. Maktub Rasulullohga yetkazilganida uni o'qitdilar, eshitdilar va quyidagicha javob yozdirdilar. Allohning rasuli Muhammaddan Abu Sufyon Sahr ibn Harbga maktubing menga yetib keldi. Uzoq yillardan buyon shayton seni Alloh taologa qarshi mag'rur qildi, aldab keldi. Ustimizga bostirib kelishdan maqsading bizning tomirimizni quritmaguncha qaytmaslik bo'lgani haqidagi so'zlarga kelsak, Alloh taolo yo'l qo'ymaydigan ish bu. Haq taolo go'zal natijani bizga berajak. Bir kuni mening Lot va Uzzoni, Isof va Noilani, Hubalni qanday parcha-parcha qilishimni ko'rasan. Buni sening esingga solaman, ey g'olib o'g'illarining ahmog'i. Bu maktub ham Abu Sufyonning maktubini olib kelgan odamning qo'liga berildi. Qurayza yahudiylari sari. Sarvari koinot payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 20 kundan oshgan og'ir damlarning charchog'ini chiqarish uchun uylariga keldilar. Qurollarini olib qo'ydilar, yuvinib, peshin namozini masjidga chiqib o'qidilar. Namozdan so'ng hamma uy-uyiga tarqaldi. Faxri koinot ham qaytib uyiga kirdilar. Asr namozi yaqinlashmoqda edi. Ittifoqo ko'rgan kishining havasi keladigan chiroyli yuzli basavlat, lekin usti boshi chang tuproq qurollangan bir odam ko'rindi. Uning kelganini hech kim bilmay qoldi. U kim ekanini Oliy Mavloning xos ilhomi orqali payg'ambarimizning o'zlarigina bilar edilar. Yo Rasululloh, tashladingizmi qurolingizni? Biz hanuzgacha qurollarimizni tashlamadik. Robbim sizga salomlar yo'llamoqda. Qani yuring ketamiz. Qayoqqa? Bu tomonga, deya Qurayza qabilasi yashaydigan makon tarafga ishora qildi. Men ketyapman. Siz yetib borguningizcha ularni bir silkitib qo'yay. Qurayza qabilasiga olib boradigan yo'l ustida turgan musulmonlar Kalb qabilasidan Dihya ismli kishini zirhli va qurollangan holda ko'rishdi. U haybat bilan odim otib borardi. Bir qaragan ikkinchi qarashga botina olmaydigan darajada dahshatli edi vajohati. Dihya chiroyli odam demak shunaqa azamatli ham ekanda, deb hayratlanishdi. U yolg'iz edi. G'ayratidan hozir yetib boradi-yu, to'polon ko'tarib yuboradi. Oldidan chiqqanini yer tishlatadi. Hammani parishon etadi deb o'ylash mumkin edi. Nima qilmoqchi o'zi bu odam? Uzoq davom etgan va haqiqatan hammaning joniga tekkan g'ovlardan keyin bu qadar hirs bilan va
Bir o'zi qanday savdoni boshlayapti? Odamlar hech narsa tushunmay lab burgancha qolaverishdi. Dihya qiyofasida kelgan Jabroil Amin alayhissalom ketar ketmas Rasululloh alayhissalom Bilolni chaqirdilar. Unga kerakli ko'rsatmani berdilar. O'zlari darhol qurollarini yana taqdilar. Bu arada sahobalardan biri ko'chama ko'cha aylanib Rasululloh buyurdilar. Hech kim Qurayza yurtiga bormasdan asr namozini o'qimasin. Tez to'planinglar deya jar solib chiqdi. Charchoqlar bir zumda unutildi. Mu'minlar qurollarini olib ko'chaga otilishdi. Allohning va Rasulining amri bajo etilishi kerak axir. Yo'l oxirlar ekan, quyosh ham botish pallasiga kirdi. Qurayzaga yetib borguncha botishi mumkin. Shu sababli ba'zilar Rasul akramning asl maqsadlari bizni tezlatish edi. Niyatlari amalga oshdi. Endi vaqtni o'tkazmay namozimizni o'qib olganimiz yaxshiroq deyishdi va namozlarini yo'lda ado etishdi. Boshqa guruh mu'minlar esa janobimiz Qurayzaga bormay asrni o'qimanglar deganlar deb yo'lda namoz o'qishmadi. Shu bilan birga namozini o'qiganlar o'qimaganlarga hech narsa demadi. O'qimaganlar ham o'qiganlarga biror qattiq gap gapirmadi. Vaziyatdan xabardor bo'lgan janobimiz esa falonchilar to'g'ri yo'l tutibdi demadilar. Bu bilan har ikki guruh ham maqsadga muvofiq ish qilganini anglatgan bo'ldilar. O'zlari o'shanda asr namozini yo'lda o'qidilarmi yoki Qurayzaga borib o'qidilarmi, bu yog'i bizga qorong'u. Qurayza qabilasiga birinchilardan bo'lib yetib kelgan Hazrati Ali'ni yahudiylar qattiq haqoratlar bilan kutib olishdi. Haqoratlarining bir qismi Rasululloh alayhissalomning shanlariga yo'naltirilgan edi. Mu'minlar birin-ketin kelib qal'aning atrofini o'rab olishdi. Shom qorong'usi cho'kar ekan, bir tomondan qal'aning atrofini qurshagan, boshqa tomondan asr namozini o'qishga tutingan yuzlarcha mu'min bir joyga to'plandi. Endi yahudiylar bu ish ular istaganday yakunlanmasligini anglab yetishdi. Qal'a darvozalarini yaxshilab berkitishdi. Tashqaridan otilgan o'q va toshlarga o'q va toshlar bilan javob qilishdi. Bir necha kun davom etgan qamal natijasida oziq-ovqatlar tugay boshlagach, qabila ulug'laridan Qays ibn Nabboshni Rasul akram alayhissalomga jo'natishdi. Qays bir paytlar Bani Nazir xalqiga qilingan muomalaga rozi ekanliklarini, musulmonlar izn berishsa bu yerdan ketishlarini, hatto mollarini ham tashlab ketishlarini aytdi. Biroq uning takliflaridan birontasi ham qabul etilmadi. Unga hech bir shartsiz taslim bo'lishdan boshqa yo'l yo'qligi tushuntirildi. Qays uchrashuv natijasini yetkazish uchun Qurayza xalqiga qaytdi. Oradan ancha vaqt o'tdi. Qal'a ustidan bir kishi Abu Luboba bilan ko'rishmoqchimiz deya baqira boshladi. Abu Luboba izn olib qal'a ichiga kirdi. Uni xotinlar, bolalar dod faryodlar bilan kutib olishdi. Xo'ng xo'ng yig'lashar edi. Dardimizga darmon bo'l ey Abu Luboba, bizga bo'lgan do'stligingni bugun ko'rsat, jonimizni saqlab qol. Yalinib yolvorayotganlarning son sanog'i yo'q. Qarshisidagilarning ko'z yoshlari Abu Lubobani istirobga soldi. Yuragini ezib yubordi. Nima deysan ey Abu Luboba, taslim bo'laylikmi? Bizga taslim bo'lishni tavsiya etasanmi? Ha. Xo'p. Ammo unda nima bo'ladi? Bizning holimiz ne kechadi? Abu Luboba bu savolga javob bermadi. Faqat bir qo'li bilan soqolini ko'tardi. Ikkinchi qo'lini qilich bo'g'ziga tiradi. Sizlarni o'lim kutadi demoqchi bo'ldi. Shu zahoti u hali qilich qo'liga qo'lini pastga tushirmay turib
ichidagi chaqmoqday chaqqan bir og'riqni sezdi. Sen Allohga va payg'ambariga xiyonat qilding degan og'riq edi bu. Ortiq bu bir og'iz ham gapirmadi. Bu yerda boshqa turmadi ham. Qip-qizil bir yuz ko'rdik yongan yurak bilan qal'adan chiqdi. Unga ishonch bildirib yuborgan buyuk payg'ambarning yonlariga shuvit yuz bilan borolmaydi endi. Sizga xiyonat qildim deya olmaydi. To'g'ri Madinaga yo'l oldi. Uyiga kirdi. Bir arqon oldi. Qilib qo'ygan ishini uydagilarga aytib berdi va endi meni masjidning ustunlaridan biriga bog'langlar. Alloh taolo tavbamni qabul qilgunicha bog'loqlik qolaman dedi. Shu tariqa ustunga bog'langan Abu Luboba faqat namoz o'qish uchungina arqonni bo'shatar, keyin yana bog'latib qo'yar edi. Abu Lubobaning bu ishi janobi payg'ambarimizga tushuntirilganida u zot oldimga kelganida edi, uni kechirishini so'rab Robbimga yolvorardim. Ammo u shunday yo'l tutibdimi, janobi Mavloning hukmini kutishimiz kerak deb marhamat qildilar. Qamal boshlanganiga 15 kuncha bo'lib qoldi. Tashqaridan ichkariga oziq-ovqat kiritishning sira iloji yo'q. Yeyishga hech vaqo qolmadi. Ka'b ibn Asad Qurayzaning peshvolari bilan oxirgi marta yana bir bor maslahatlashdi. Nima bo'layotganini ko'rib turibsizlar. Bizga 3ta yo'l qolgan. O'zaro maslahatlashib, bu yo'llardan birini tanlaylik dedi Ka'b. Birinchisi bu odamning yo'lidan borish va u olib kelgan dinni qabul qilish. Eng ishonchli yo'l shu. Qasam ichib aytamanki, uning Alloh vazifalantirib yuborgan payg'ambar ekani hammamizga ochiq-oydin ayon bo'lgan. Kelish haqida kitobimizda xabar berilgan payg'ambar bu odamdan boshqa emas. So'zimga quloq osib, unga iymon keltirsangizlar, jonlaringiz, xotin bolalaringiz va mollaringizni saqlab qolasizlar. Bu gap eshitguvchilarning qulog'iga yoqmadi. G'uldiray boshlashdi. Oralaridan bir kishi: "Biz Tavrotdan va Tavrotning hukmidan ayrilmaymiz. Tavrotni qo'yib boshqa bir kitobning hukmiga itoat qilmaymiz" dedi. Bu gapga hech kim e'tiroz bildirmadi. Keyin taklifingni ayt. Ey Kap, qulog'imiz senda deyishdi. Birinchi taklifimga rozi bo'lmasalaring, kelinglar bolalarimiz bilan xotinlarimizni o'ldiraylik. Orqamizda hech kim qolmasinda o'zimiz hayot mamot jangiga kiraylik. Mag'lubiyatga uchrasak, ortimizdan xavotirimiz yo'q. G'alabaga erishsak, xotin ham topiladi, bola ham. Bu taklif ham hech kimga ma'qul bo'lmadi. G'amgin yuzlar battar burishdi. Qovoqlardan qor yog'ildi, go'yo. Ey Kap, biz bu bechoralarni o'ldirsak, unda kim uchun urushamiz? Bo'pti, sizlarga oxirgi taklifimni aytaman. Bilasizlar, bu oqshom shanba kechasidir. Biz bu shanbani qadrlashimizni bilganlari uchun ehtimol Muhammad va uning do'stlari ertaga bizdan hech narsa kutishmaydi. Gapimga kirsalaring, qal'adan chiqamiz. Ularni g'aflatdalik paytlarida yo'qalaymiz. Umid qilamanki, zafar qozonamiz. Endi o'zlaringning fikrlaringni aytinglar. Sen bizning shanbamizni o'ldiryapsan, ey Kap. Shunday bir taklif aytyapsanki, bizdan avval bu ishni qilganlar maymunga aylandi. Adoyi tamom bo'ldi. Takliflaridan birortasi ham qabul qilinmaganini ko'rgan Kap jahli chiqdi. Inson bo'lib hech bo'lmasa bir martagina aql ishlatsalaring edi, dedi. Pushaymon odam. Yarim tun Qurayza qalasining darvozasi sekin ochilib bir odam chiqdi. Bu odam Qurayza yahudiylaridan Amr ibn Sudo edi. Amr ancha ilgariroq Nabiy Akram alayhissalomning
haqiqiy payg'ambar ekanlarini anglab yetgan edi. Faqat Abdulloh ibn Salom kabi vaqtida harakat qilmadi. Keyinroq esa yahudiylardan andisha qilib ovozini chiqarmay yurdi. Biroq endi pichoq suyakka borib qadaldi. Yo Rasulullohga oldilariga tiz cho'kib musulmon bo'lganini ma'lum qiladi. Yoxud hech bir hukmi qolmaganiga to'la ishonch hosil qilgan bir dinda qolaveradi va inkor ichida o'lib ketadi. Birinchi yo'l saodat sohiliga, ikkinchi yo'l halokatga olib borishi aniq. Rasululloh alayhissalomning yonlariga borishi qiyin emas, ammo 5 yildan buyon qayerlarda eding? Nega bunchalar kech kelding ey Amr? Mening dinim eng to'g'ri, eng haq din ekanini butun bugun ilojsiz qolganingdagina tushunib yetdingmi desalar, nima javob qiladi? Amr vijdoni buyurgan tomonga qarab keta boshladi. Shu damgacha bir yahudiy o'laroq yurgan bu yo'ldan endi yahudiylikdan abadiyan yuz o'girgan bir inson o'zi tanlagan dinni ochiq aytishga jasorati yetmagan gunohkor bir musulmon o'laroq yurib borar edi. Hey oshna, to'xtachi joyingda. Obbo, bu nimasi bo'ldi? Amr hech kimga ko'rinkisi, hech kim bilan gaplashkisi yo'q edi. Vijdoni bilan yolg'iz qolishni, hayotining sarhisobini qilishni xohlardi. Ammo hozir to'xtamasa, boshi baloga qoladi. Majburan to'xtadi. Baqirgan odam qo'lida qilich bilan yaqinlashdi. Qani kimsan sen? Javob yo'q. Harakat ham yo'q. U Amrning yuziga boqdi. "Ya, senmisan?" Nahotki Amr ibn Sudo janoblari bilan ko'rishishga musharraf bo'lgan bo'lsam. "Ha, menman. Ey Maslama o'g'li Muhammad. Xo'sh, bemahalda yo'l bo'lsin. Shuni mendan so'rashing shartmi?" "Kimdan so'rayman bo'lmasa? Qayerga va nima maqsadda borayotganingni bilmay seni qanday qo'yib yuboraman?" "Menga qara ey Maslama o'g'li, ko'rib turibsan, qurolim yo'q, keksa bir odamman. Bu holim bilan hech kimga zararim tegmaydi. Bundan tashqari, yomon bir niyatda kelmayotganimga qasam ichaman." Amrning ovozidagi siniqlik ichidagi ruhiy burxonni yaqqol aks ettirib turardi. Bu ovozda samimiyat hokim. Bu ovozda o'z dardi bilan o'zi ovora bir odamning holatini sezish mumkin edi. "Unday bo'lsa, yo'ling bexatar bo'lsin ey Amr. Rahmat ey Maslama o'g'li. Alloh murodinga yetkazsin." Amr u yerdan ketdi. Yurdi, nihoyat Madina ko'chalariga kirdi. To'g'ri olamlarning sultoni janobimizning masjidlariga burildi. Masjid eshigining ostonasiga Rasululloh alayhissalom oyoq bosganlariga qanoat hosil qilgan joyiga yuzini qo'ydi. Ingragan simon ovoz aralash bir nimalar dedi. Uxlamadi ham. U yerdan ketmadi ham. Soqolini o'sha yerdagi chag'il toshlarga qayta-qayta surdi. Shu holda qancha qolganini bilmaydi. Xo'rozlarning qichqira boshlashi vaqt o'tganini, tong yaqinlashayotganini bildirar edi. Ostonadan boshini ko'tardi. Ko'zlaridan oqqan yoshga chag'il toshlar ho'l bo'lgan edi. Qorong'uliklarni to'skudek o'tkir nigohlarini ko'kka qaratib, Robbiga iltijo qila boshladi. Keyin bosgan narsasini ezishdan qo'rqqan odamdek asta-sekin yurib, u yerdan ayrildi. Bir necha daqiqadan so'ng qadamini tezlashtirdi. Orqasiga qaramay borardi. Nihoyat shahar tashqarisiga yo'naldi. Endi Qurayza qabilasiga bormaydi. Bir necha soat oldin u yerdan umuman qaytmaslikka ahd qilib chiqqan, butun borlig'i bilan ayrilgan bu qabiladan bu ayrilish uni tushkunlikka solmadi. Ha, qalbi katta bir huzun bilan to'la, biroq bu mahzunlikka qo'lidagi qulay bir fursatni boy bergani sabab edi xolos.
umrining oxirgi yillarida boshiga qo'nay deb turgan baxt qushini qochirib yuborishning alamiga chidayotgan edi. U Abdulloh ibn Salom kabi mardlarcha qadam bosolmaganligi haq yo'l ekaniga ishongan bir yo'lda yura olmagani uchun vijdon azobida qiynalayotgan edi. Amr endi bu yerga hech qaytmaydi. Qayerga ketyapti? Qayerlarda yashashni mo'ljallayapti endi? Bir narsa aniqki, u qaytib hech qachon yahudiylar orasiga kirmaydi. Bundan so'ng Amrning qayerda, qancha vaqt va qanday yashagani buyuk mavlogagina ayon. Uni Qurayza qabilasidan Madinaga tomon ketayotganida yo'lda to'xtatgan va so'zlashgan Muhammad ibn Maslama bo'lgan voqeani Nabiylar sultoni janobi payg'ambarimizga aytib berdi. Ammo u zot Alloh taoloning mehribonligi tufayli jahannamdan qutqargan bir qulidir deya marhamat qilganlarini ham Amr bilmasdi. Tong o'tgach Qurayzaliklar hech so'zsiz taslim bo'lishdi. Avs qabilasiga mansub musulmonlar ularga yumshoq muomala qilinishini, yaxshilik ko'rsatilishini istadilar. Hazraj qabilasidan munofiq Abdulloh ibn Salulning qaynoqo yahudiylariga yon bosishining natijasi edi bu holat. Chunonchi avvaldan Hazraj qaynoqo bilan Avs esa Qurayza bilan sud qatiq bo'lib yashab kelishgan edi. Avsliklarning bu istaklariga muqobil Rasul akram alayhissalom: "Ey avsliklar, orangizdagi bir kishi bu yahudiylar ustidan chiqaradigan hukmga rozi bo'lasizlarmi?" deb so'radilar. "Ha, rozi bo'lamiz ey Allohning payg'ambari. Unday bo'lsa, Sa'd ibn Mo'zni bu yerga olib kelinglar." Sa'd Xandakda yaralangan kundan beri Rufayda ismli bir xotin nazorat qilib turgan chodirda yotgan edi. Avsliklar Rasul akramning amrlarini o'rniga keltirish uchun chopishdi. Sa'dni bir eshakka mindirishdi. Sa'd eshak ustida o'tirolmaydigan darajada darmonsiz edi. Tushib ketmasligi uchun ikki yonidan suyab kelishdi. Yo'l-yo'lakay biror muloyim hukm chiqarishni iltimos qilishardi. Nihoyat Sa'd shu gapni aytdi. Endi Sa'd uchun ayblaganlarning aybloviga parvo qilmaydigan vaqt keldi. Bu gap uning hamrohlari zehnlariga kerakli xulosa joylashtirib bo'ldi. Yahudiylar haqida chiqarilajak hukm hozirdan ayon bo'lgandek edi. Asirlar qo'llari bog'liq holda kutishdi. Sa'd keldi. "Janobimiz, turinglar, raislaringizni kutib olinglar," deb buyurdilar. Avsliklar o'rinlaridan turishdi. Sa'dni qarshilashdi. Yo'lda qilingan iltimoslar bu yerdagilar tarafidan yana takrorlandi. Eshagidan tushirilgan Sa'd qabiladoshlariga murojaat etdi. "Sizlar men chiqaradigan hukmga rozi bo'lasizlarmi?" "Rozi bo'lamiz." "Bu tomondagilarchi?" deb payg'ambarimiz turgan tomondagilardan ham so'radi. Rasul akram sallallohu alayhi vasallam: "Biz ham qabul qilamiz," dedilar. Shunda Sa'd Qurayzaliklar ustidan hukmni qisqa qilib aytdi: "Erkaklari qatl etilsin, xotin va bolalari qul qilinsin, mollari taqsimlansin." Payg'ambarimiz bu hukmni eshitgach: "Oliy dargohlarda chiqarilgan hukmni berganday bo'lding, ey Sa'd," deya marhamat qildilar. Asirlarni Bani Najjordan bir ayolning bog'iga kiritishdi. Qurayzaliklarni bu falokatga boshlagan Huyay egnidagi ko'ylagini boshqa birov foydalanmasin uchun tilim-tilim kesib tashlagan edi. Rasululloh alayhissalomni ko'rib bunday dedi: "Senga dushmanlik qilganim uchun o'zimni ayblamayman. Shu narsa haqiqatki, Alloh xor qilgan kishi haqiqatan xor bo'ladi. Ey insonlar, Allohning
amriga qarshi hech narsa deb bo'lmaydi. Bani Isroilning peshonasiga bitilgan bir yoziq, bir taqdir va qochishga imkonsiz bir urush, hammasi mana shu. Huyay tiz cho'kdi. Bo'yniga shiddat bilan solingan qilich uning hayotini kesdi. Vujudi bahaybat daraxt tanasi kabi yerga quladi. Huyay hayotdan ko'z yumdi. Bir necha yil avval u Rasulullohni ko'rish uchun ukasi Abu Yosir bilan birga kelgan. Rasul Akramni ko'rar ko'rmas tanigan va o'sha ondan boshlab so'nggi nafasigacha kin va dushmanlik tuyg'usi bilan qalb bilan payg'ambarimizga qarshi kurashajagini e'lon etgan edi. Biz uzoq yillar shu payg'ambarning kelishini kutganmidik? Degan o'rtoqlariga bu odam Xorun payg'ambarning naslidan emas, Yahudi emas bu odam deya iymon keltirmaganining sababini shunday izohlagan edi. O'zi bilan birga qabila xalqini ham falokatga yetakladi. Qurayza raisi Ka'b ibn Asadga ham qabilaning qolgan a'zolariga ham ayni hukm taqdim etildi, tatbiq etildi. Bu orada Madinalik musulmonlardan Sobit ibn Qays bu Os jangidagi bir xotirani esga olmay ilojini qilolmadi. Qurayzada Zabir ibn Bato o'sha kuni uni tutib olgan, ammo o'ldirmagan, sochining old qismidan ozgina qirqib olib, o'zini qo'yib yuborgan edi. Bu harakat hayotini bag'ishlash marosimi kabi bir ish edi. Sochi kesilgan inson hayoti davomida uning oldida qarzdor degani. Bu Os jangida o'ziga qilingan bu yaxshilikni sobit qaytarishni juda istar edi. Soch soqoli oqargan, qarib qartaygan Zabirning yoniga bordi. Tanidingmi meni, ey chol? Zabir boshini ko'tardi. Mendek bir odam seni tanimas ekanmi? Sening oldingdagi burchimni ado etmoqchiman. Ey javon mard kishi, yaxshilik qilganga yaxshilik qiladi. Sobit u yerdan to'g'ri Rasululloh alayhissalomning huzurlariga keldi. Ey Allohning payg'ambari, dedi Zabir ibn Bato, men uchun unutilmas bir yaxshilik qilgan. O'sha yaxshiligini qaytarmoqchiman. Uning qonini men uchun kechishingizni so'rayman. Bor, u seniki. Sobit bir mujda olgandek sevindi. Kelib bo'lgan voqeani Zabirga tushuntirdi. Zabir bu xabardan uncha quvonganga o'xshamas edi. Ey Sobit, qani menga aytingchi, aytkinchi, oilasi va bolalari bo'lmagan bir chol hayotdan nimani ham kutishi mumkin? Haq gap, to'g'rida bu holda yashashdan qanday ma'no qoladi? Sobit o'zicha bir narsa deya olmadi. Rasulullohning huzurlariga borib, Zabirning so'zlarini yetkazdi. U yerdan Zabirning oilasi va bolalari haqidagi mujdani olib keldi. Uning yoniga keldi, ammo bu quvonchli xabar ham yetarli emasdi. Zabir boshini chayqadi. Hijoz hududida mol-mulki bo'lmagan bir oila, deya ming'illadi. Ularni boqishning o'zi bo'ladimi, ey Sobit? Sobit 3-chi marta Rasulullohning yonlariga bordi va bu gal Zabirga mollari ham qaytib berilganini javobini olib keldi. Shunday qilib Zabir og'ir vaziyatdan xamirdan qil sug'urgandek oson chiqib oldi. Bir paytlar Sobitga ko'rsatgan yaxshiligi ortig'i bilan qaytgan edi. Ko'ngli tinchidi. Qani ey Zabir, moling va oilang bilan tinch yashayver endi, deya uning qo'llarini yechar ekan Zabirning hali ham bu yerdan ketish niyati yo'qligini ko'rib hayron qoldi. Hech quvonganga o'xshamasdi bu odam. Jilla qursa bir og'iz rahmat aytish kerak-ku. Vaholanki g'am zadaligi sira tarqamagandek edi. Ey Sobit,
Menga aytchi, yuzi Xitoy oynasi kabi porlagan bir odam bor edi. Qabila qizlari oynaga qaraganda unga qarab yuzlarini ko'rishdi. Ka'b ibn Asadni nazarda tutyapman. Nima bo'ldi unga? Sobit bir so'z bilan javob berdi. O'ldirildi. Tanish notanish hammaning hojasi bo'lmiş. Huyay ibn Axtobning holi nechuk? U ham o'ldirildi ey Zabir. Zabir yana bir necha kishini so'radi. Ularning ham o'ldirilganini bilgach, Sobitning qo'lidan tutib, "Qo'limni qo'yib yuborma, ey Sobit," dedi. "Meni ular o'ldirilgan joygacha olib bor. Meni ham ulardek o'lishni xohlayman. Qasam ichib aytamanki, ularsiz dunyoda yashashning xayr va barakoti yo'qdir. Nimalar deyayotganingni bilasanmi? Ey Zabir, jiddiy gapiryapsanmi o'zing?" Zabir matonatli, biroq tushkun bir ifoda bilan, "Ha, nimalar gapirayotganimni yaxshi bilib turibman. Sendan iltimos, tezroq olib bor meni. Ularga qovushmoq uchun bir zum vaqt o'tishiga ham bardosh qila olmayman," dedi. Sobit qo'liga kanadek yopishib olgan Zabirning o'rtoqlariga bu qadar kuyinishiga hayratlanib shoshib qoldi. "Yana bir bor o'ylab ko'r, ey Zabir, bu ish hazil emas axir. O'ylab bo'ldim, qarorim qat'iy. Hech kutma, qo'limni ham qo'yib yuborma." Sobit uni olib ilgariladi. Bir ozdan so'ng tiz cho'ktirilgan Zabirning boshi qumlar ustiga dumalanar ekan, Qurayza qabilasida qo'lida quroli bor kishi qolmagan edi. Qurayza ayollaridan faqat bittasiga o'lim jazosi berildi. Bu ayol qal'adan tosh otib, mu'minlardan Xallot ibn Suvaydning o'limiga sabab bo'lgan edi. O'limga hukm qilinishini bila turib, atrofdagilar bilan hazillashishi, o'ynab kulishi, o'limga borishi Hazrati Oysha roziyallohu anhu va boshqa ayollarning xotiralarida uzoq yillar saqlanib qoldi. Qurayzaliklarning ayollari va bolalari musulmon oilalariga tarqatildi. Rayhona ismli cho'rini Rasululloh o'zlari uchun ayirdilar. Janobimiz unga musulmon bo'lishni va o'zlariga turmushga chiqishni taklif qildilar, lekin u eski dinidan qaytmasligini, cho'ri bo'lib qolishini afzal ko'rdi. Musulmonlikni qabul qilmagach, Rasululloh alayhissalom ma'lum vaqtgacha uni o'zlaridan uzoq tutib yurdilar. Keyinroq Rayhona islom dinini qabul qilgani haqida mujda tarqaldi. Biroq u yana turmush qurish borasidagi taklifni qabul qilmadi. Hayotini cho'ri sifatida davom ettirdi. Robbiga qovushgan bir mahbub. Qurayza qabilasi masalasi shu tariqa hal bo'ldi. Sa'd ibn Muoz Qurayzaliklar ustidan qaror chiqargach, yana Rufayda xonim nazoratidagi chodirga keltirib yotqizildi. Yaralanganiga 25 kuncha bo'lgan edi. Bir gal vaqt yarim tundan oshganida usti endigina qota boshlagan yarasi birdan ochilib ketdi. Qon sirqirab oqa boshladi. Voqea kechasi sodir bo'lgani uchun uning bu ahvolidan hech kim xabarsiz qoldi. Ancha paytdan so'ng masjid ichida oqib kirgan qonning chodirdan kelayotgani ma'lum bo'ldi. Ichkariga kirganlarida Sa'd ibn Muoz jonsiz yotar edi. Uning vafoti haqida Rasululloh alayhissalomga Jabroil Amin xabar berdi. Osmon eshiklarining maxsus ochilgani Sa'd ibn Muoz hazratlarining oxirat olamiga o'tishi sababli buyuk mavlo yaratgan maxluqlarning eng ulug'i bo'lmish arshning titraganini ma'lum qildi. Sa'dni yuvib kafanlashdi, baqiy qabristoniga ko'mishdi. Qabrga qo'yilayotganida Rasululloh alayhissalom subhanalloh deb yubordilar. Hammaning ko'zi janobimizga qadaldi.
Rasul akram sallallohu alayhi va sallam biror izoh keltirmadilar. Bir ozdan so'ng Alloh akbar, Alloh akbar deb qo'ydilar. Ey Allohning payg'ambari, ne hol sizga bu so'zlarni so'zlattirdi deb so'rashdi sahobalar. Bu solih qulni qabrning qisgani va shundan keyin buyuk Robbimning qabrni kengaytirgani deb javob berdilar sarvari olam. Sa'd ibn Mo'z o'zidan har jihatdan tahsinga sazovor xotiralar qoldirdi. Hazrati Umar kabi jahldor inson edi, biroq uning g'azabi janobimiz har doim taqdirlaydigan darajada edi va ezgulikka xizmat qilardi. Islom dinining Madinaga yoyilishida bu odamning xizmati katta bo'lgan. Ayniqsa, butun boshli qabilasi uning bir og'iz so'zi bilan yoppasiga bir kundayoq musulmonlikni qabul qilgan. Qurayzaliklar masalasi tugab, hayot oldingi izga tushdi. Lekin Abu Luboba hali ham bir yog'ochga bog'liq holda kun kechirar edi. Namoz vaqtlari xotini kelib uni arqondan bo'shatar va Sultoni Anbiyo janobimizning orqalarida turib namozini o'qir edi. Salom berilgach Abu Luboba yana yog'och yoniga kelar, yana bog'lanar edi. Kecha kunduz hayot ana shunday davom etardi. Avvaliga biror narsa yemadi, ichmadi. Ochlik va suvsizlik bergan darmonsizlik ichida Robbiga tavba qildi. Pushaymonlik tuyg'ularini ko'z yoshlari bilan to'kib soldi. Ulug' dargohga yo'nalgan qalbi johilligidan yo'l qo'ygan gunohi kechirilishiga umidvor holda nolalar qildi. Munofiq emas edi. Munofiq bo'lishdan ko'ra o'lim afzal edi uning uchun. O'ylamay qilib qo'ygan gunohiga o'tdi ketdi deya beparvo bo'lolmadi. Uyat, xijolatlik sezib oxirat javobini o'ylab o'zini o'zi tugatdi go'yo. Qalblardagi sirlardan ham voqif buyuk Mavlo uning bu holati shunchaki o'zini ko'z qilish emasligini bilardi. O'rtoqlari uylarida tinchgina uxlashar ekan, u yog'ochda bog'langan holatda uyqusiz ko'zlari ila tong ottirardi. Ba'zan faqat oz-moz mudrar edi xolos. Rasululloh alayhissalom har gal masjidga kirganlarida u janobining yuzlariga ayricha hayajon bilan boqar, bir mushta kutib yo'nalgan nigohlari unga sabr tavsiya etib qaytar edi. Shu holda 6 yoxud 20 kun o'tdi. Nihoyat xushxabar. Ummu Salama onamizning sevinchi ichiga sig'mas edi o'sha oqshom. Chunki Sarvar Anbiyo janobimiz bilan birga bo'lish buyuk bir ne'mat ekanini bilardi. Avval dinining payg'ambari sifatida sevgan bo'lsa, endi umr yo'ldoshi o'laroq yanada qattiqroq sevajak. Yangi qurilgan bu oila unga Rasulullohni yaqindan tanish, har bir xatti-harakatlarida ayricha bir odob, ayricha bir marhamat borligini ko'zlari bilan ko'rish imkonini berdi. Uzoqdan tanib qadrlab yurganingiz biror insonga yaqinlashsangiz, uni yaqindan taniy boshlagach ba'zan o'sha odam avvalgi jozibasini yo'qotadi. Odamlardagi odatiy kamchiliklar unda ham borligiga guvoh bo'lasiz. Rasululloh alayhissalom yaqinlashgan sayin esa aksincha ul zotning na qadar buyuk, na qadar fazilatlarga boy ekanliklari ma'lum bo'lib boraveradi. U kishining insonlar orasida ko'rib sevganlar yaqinlashgach yanada ko'proq sevishga shubha yo'q edi. Nihoyat Sarvar olam alayhissalom tashrif buyurdilar. Ummu Salamaning onasi xonasi faxri koinotning xos hidlari bilan to'ldi. Butun borlig'i ila hojasiga bog'langan Ummu Salama
ochiq chehra bilan xush keldingiz, qadamlaringizga hasanot ey Allohning rasuli deya kutib oldi. Rasululloh unga tabassum bilan salom berdilar va o'tirdilar. Oldilariga keltirib qo'yilgan yemakdan xotinlari bilan birga yedilar. Kichik Umar tovoqning oldidan o'ng qo'li bilan yer, qo'lini har tomonga uzatmas edi. Yeyishdan oldin o'ng qo'lini uzatib Bismillahir Rohmanir Rohim deyish asnosida janobimizning gul yuzlariga boqdi. Siz o'rgatganingizday aytyapman demoqchi edi go'yo. Xufton namozidan keyin uzoq suhbatni ko'p ham yoqtirmaydigan janobimiz tezda yotdilar va uxlab qoldilar. Kechaning oxirgi daqiqalarida uyg'ondilar. Tahorat olib namozga turdilar. Mu'minlar onasi ham Robbiga ibodat qila boshladi. Bu damlar Alloh xos qullarini huzuriga maxsus qabul qiladigan damlar edi. Namozdan so'ng payg'ambarimiz yuzlarida o'zgacha bir quvonch alomatlari balqidi. Ummu Salama onamiz: "Ey Allohning payg'ambari, sevinyapsiz?" dedi. Faxri koinot uning gapini tasdiqladilar va Abu Lubobaning tavbasi qabul etilganini marhamat qildilar. "Qanday yaxshi!" deya suyunib ketdi Ummu Salama onamiz. "Ruxsat bering, ey Allohning payg'ambari, bu xushxabarni tezroq yetkazay." "Mayli." Ummu Salama onamiz o'rinlaridan turib masjidga kirdilar. U yerda o'tirgan mu'minlar risolat huzuridan bir inson kelganini darhol payqashdi. Ammo ichkari qorong'u emasmi? Uning kimligini aniq bilib bo'lmasdi. "Mujdalar bo'lsin senga ey Abu Luboba, Alloh taolo tavbangni qabul etdi." Bu ovoz, ha, bu muborak ovozni tanimagan yo'q. İlk Habashiston safariga chiqqan mujohir ayol, muhojir ayol. Bu dinini asrash yo'lida u tortmagan jabr, sitam qolmagan, payg'ambarlarning eng buyugiga umr yo'ldoshi bo'lishdek yuksak sharafga noil bo'lgan hurmatli ayolning ovozi bu. "Alloh sendan rozi bo'lsin, ey mu'minlarning onasi, quvontirding bizni, ey Ummu Salama." Masjiddagi bir necha kishi tez kelib Abu Lubobani bo'shatmoqchi bo'lishdi. Lekin shodlikdan yig'layotgan bir ovozda: "Vallohi yeshtirmayman arqonni. Janobi Rasululloh kelib muborak qo'llari bilan yechmagunlaricha kutaman," der edi. Bir ozdan keyin janobimiz masjidga kirdilar. İlk ishlari Abu Lubobani tutqunlikdan xalos etish bo'ldi. Abu Luboba onadan yangi tug'ilgandek sof va top-toza bir ruh bilan, hamd va shukronalik tuyg'ulari bezagan bir ko'ngil bilan janobi payg'ambarimizning orqalariga bomdod namozini o'qish uchun turdi. Namozdan keyin Abu Luboba Faxri koinotning huzurlariga bordi va: "Ey Allohning rasuli, tavbam qabul etilganining shukronasi o'laroq molimni Alloh yo'lida sarf etmoqchiman," dedi. "Uchdan birini sarf qilsang kifoya," degan javob oldi. Shu bilan Abu Luboba masalasi ham nihoyasiga yetdi.